Avvalambor assalomu alaykum. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani 2026-yil. Obunachilarga assalomu alaykum deb qolamiz inshaalloh. Manfaatli bo'lish uchun 2026-yil 25-yanvar. Yangi Qo'rg'on Bo'yda bozori xunochilar qatoridamiz. Xo'p. Mollarni aylantiring. Aylantiring mollarni. Xunochilar mana bizda. Zot Rossiya. Rossiya zot, Rossiya zot mana kelgan mollarimiz kelgan inshaalloh. Sotilishga yaqin. Inshaalloh 3 oy 4 oy vaqt turib, novvosga qo'ysa ham bo'ladi. Katta nechi pul deyapsizlar? Katta. Qanchadan? Nechi pul shu? 18 million 23 million. Ay yashasin, baraka topsin. Zo'r mana. O. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Mana bu molni zo'ri-yu. Nima bilan qo'yib qo'yamiz a? To'qson, 90lik. 90lik, 582 582, 59 56. 59 56 ha? Barakasi bersin, sotilib ketsin, juda zo'r. 18 millionda 23 millionga o'tar mana. Gibrid nechi pul bo'lyapti? Gibrid 15 million. 15 million. Yaxshi, savdosi bo'ldimi? Ha, 15 million qilyapti. Yaxshi. Barakasini bersin, sotilib ketsin inshaalloh. Bo'ldi. Nomerni aytib qo'yamiz. 91lik 205 205 99 49. 99 49 sotilib ketsin, barakalarni bersin. Uchko'prik Gul qishloqmi? Guliston. Guliston qishlog'i, baraka topsinlar. Ismlari Erkinjonmi? Adham. Adhamjon. Ha. Kimdan ekan bu? Ha? Nechi bosh bugungi? Qaysisi? Endi men Nechi pul deyapsiz do'stlar? 22 million savdo bo'ldimi? Endi? Yaxshi. Rossiyskisi. Yebichalari yaxshi. Zo'r mana mashina. Nomerlarni aytib qo'ying. Nomer. Sotilib ketadimi? Barakalarni bersin. Nechi pul deyapti edingiz? 22 million barakasini bersin. Kimdan ekan bu? Sizdanmi? Endi yangi egasi men. Yangi egasi, ha, bor, eski egasi. Barakalarni bersin. Nechi pul deyapsiz? 25 ga olindi. 25 ga olindi, xabarim bor bundan. 25 ga olindi. Yaxshi. Hozir qalaysan? Sog'lik yaxshi. Nomer qo'yamiz. Teskari belgilab qo'yibdi. Nomer? Nomer, uni mana. Nuqtani. Ha, ha. Uni Ha? Nomer Yo'q, sotilmaydi. sotilmayapti o'zingizga Ha, boqqan? o'zim yo'q. 25 millionga yaxshi. Xo'p, uchalasiga bitta narx ayting. 80 million, 70 millionga yurdimi? Ha? Qancha qilyapti? 72 mi? 77? Ha, bering olmasa 77 ga zo'r bo'pti-yu. Bo'g'oz qaysi bo'lon bo'g'oz? Ha, yaxshi. Yebichalari qanaqa zo'rmi? Ha, yaxshi. 2-3 ga ko'rargan berilaveradi. Nomerlarni aytib qo'yamiz. 88lik 667 55 20 sotilib ketsin inshaalloh, barakasini bersin. Vodiy Chorva kanali. Mollarni mana gullari chiqqan. Nechi puldan savdo bo'lyapti bu? 29. 29 savdo qilyaptimi? Bo'g'oz ekan bir oylik. O, qaydamidilar buni? Bir oylikdi-ya? Mashalloh, gap yo'qmi? Ilgarilab ketibsizlar. Buchi? Nechi pul deyapsiz? 30 ga ham bor. Bunisi-chi? Bu ham 30 mi? Yaxshi, zo'r. Badallar yaxshi ekan. Nomerlar qo'yamizmi? Nechilik? 90lik. 588 42 57. Hammasi bitta. Bo'ldi. Gulistonmi? Gulistonmi? Ey, yashasin, gap yo'q. Jupaqa bitta gapirsinlar. 42 million 38 ga yurdimi Jupaqa? Ha? 40 millionga bo'lsa ketdi. 40 millionga bo'lsa, yo tashlab bering 40 millionga. Ha? Tashlab berasizmi? Yaxshimi yemichanlari? Badallari ham yaxshi ekan mana. Kovushlarni qaytarib tuxumbosh ekan bu. Bu cho'rni piyostra bu, ha? Yaxshi. Bunisi Rossiya ekan, ha? O'sha Burxonjonning mollarim bu. Ha, baraka topsinlar. Tuzimiz qanday, yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Yaxshi, nomerlar aytib qo'ying. 93lik. 777 55 16, ha? Barakalarini bersa sotilib ketsin inshaalloh. Yo'q. Hoji aka, jupaga bitta gapiringchi. 27 ko'rishaversin. 27 13,5 ha? Olmasinlar. Ha, salomat bo'lsinlar. Abdulla, yaxshimisiz? Siz qandaysiz? Ana davlat. Ha, rahmat. 25 ga ketdimi Hoji aka? 25 ketaversin. Ha, baraka topsin zo'r. Qo'shsa, telefon qilsa, nomerni aytib qo'yasiz. 91lik 699 71 13. Barakasini bersa sotilib ketsin inshaalloh. Kimdan ekan bu? Yaxshi. Ha, o'tib kelaman, bo'lmasa. Jupaqa bitta gapiringchi. Jupaga 34 so'm-da. 34 so'm? 30 ga yurdimi? Yo'q, 30 ga yurmaydi bu aka. 30 ga yursin. Yo'q, yurmaydi. 31 ga ketdi. Zo'r oldi ama. Aloqaga chiqishi mumkin. Nomerni aytib qo'yamiz. 94lik 363 69 79 ha, şeydi mollar ama. Yaxshi ishlarni mollar inshaalloh. Barakasini bersin. Sotilib ketsin-da. O, baxshga zo'r ekan ama. Barakalarini bersin. Yaxshi. Qo'sh, 36 bo'ldi. Oh, barakasini bersin. 36 bo'ldimi? Gap yo'q. Mashalloh, bo'g'oz aka yaqin. 40 deb turib 36 ga olibdi. Jupaqa gapiring. Yo'q-a? Nechi pul ekan bu? 15 million kami bor buni. 13,5 ga yurdimi? 13,5 ga? Usta sotiladi aka. 13,5 ketsin. Bo'ldi, nomerni aytib qo'ying. 99lik. 648 648 06 15 mi? 06 11 barakalarni bersin. Siz bolangiz olasizmi? Men oldim. Yaxshi. 18 17 ga ketdi. 17 million 100 yurdimi? Yarimga sotamiz. Mayli, baraka tashlab berasiz yarimga. Ha? Nomerlarni qo'yamiz. 94lik 494 75 21. 75 20 barakalarni bersin. Yemishalari yaxshimi? Diyali bor. O, yashasin gap yo'q. Yaxshimiga bitta gapiring. Ha. Gapiring Bahramjon. 15 kami bor. 15 kam bor, 14 ga ketdi. 14 ga ketdimi? Bunisi-chi? Buni 17 kami bor. 17 15 ga yurdi. Ha? Ha, bo'ldi. Bu-chi, ikala jupaga gapiring. 13 dan kami. 13 dan 24 yurdimi? 24 ga. Juda zo'r. Qo'shganga beraveramiz. Ozgina yurib qolsa, ha? Aloqaga chiqsa olsin, inshaalloh sotilib ketsin. Nechi pulga sotildi? A, shikolat bo'libdi amma, yaxshi, barakalar bersin. Nomerlar qo'yib qo'yamiz. 91lik 138 85 11, barakasini bersin inshaalloh. Manzil Uchko'prik, Puchqoy bir ishonarli, o'zimizni akaxonlarimizning mollari mana, ishonarli, zo'r mollar. Baraka topsinlar, sotilib ketsin inshaalloh. Zo'r. Uchalasiga yaqin gapiring menga. Bitta gapiring. Uni 14 qilyapti. Aha. 13,5 qilyapti. 13,5. 12,5 qilyapti. 12,5 qilyapti, juda zo'r. Yevichalari yaxshimi? Juda zo'r. Qay Bag'dodda ma'lum bu? Ha, Puchqoyda, o'zimiz Puchqoy. Yaxshi, zo'r. Nomerlarni qo'yamiz. 94lik. 94lik 272 272 01 40. 01 40. Baraka topsinlar inshaalloh, sotilib ketsin, ha. Ha, bo'ldi. Yebichalari a'lomi? Yeb ichishga javob bir hafta. Bir hafta kafolat beraverasiz, baraka topsin. Biz xayr deymiz, uchrashguncha deb qolamiz obunachilarimiz.